Yaz kelib ba'zi bir olifta yigitlar. Olifta deganim ya'ni otasini puliga karandachilik qilib yuradigan yigitlar yoz kelib oynalarni ochib nima qiladi? O bir juma ham aytgan edim buni. Maytafonini baland qilib olib yuradigan odamlar yana yozlarasa ko'payapti-da. Qishda balandlasa ham oynalari yopiq, eshitilmaydi. Lekin mana bu yoz kelsa boriga qo'yib orqaga haligi qimmat pulga kapotni ham band qilib haligi katta nima deydi? Mana sambufer o'shunaqalarni qo'yib isrof qilib, uvol qilib baland qilib ashilla qo'yib yuradigan yigitlar bugun birodarlar mana yoz kelib kundan kun ko'payapti. Endi buni domla nima uchun aytyapsiz deysiz mumkin. Shu milichopka masalaga ham to'xtatda domla deysiz mumkin. Sizning nazingizda milichopka kichkina narsa bo'lishi mumkin. Lekin buni bitta yomon tarafi o'zim ko'rganimni aytmoqchiman. Bu baland qilib mayli odamlarda asabiga tiyar, odamlarga azor berar, bu zulm, odamlarga zulm qilar, mayli bu. Shu o'zi badbaxtligiga bu odamni, bu odamni baxtsiz ekanligi shu odamlarga azor berib, zulm qilib, karandachilik qilib turganligini o'zi kifoya qiladi. Lekin ikkinchi tarafi bu noinsof badbaxtlar hech bo'lmasa shu masjidni oldiga kelganda o'chirib o badbaxt pastla va hech bo'lmasa namoz xon bo'lmasang ham benamoz bo'lsang ham boshqa bo'lsang ham manaman degan benamoz alkash piyonista odamlar ham masjidni oldida qilib qilgani beadabchilik qilgani qo'qadi qabristonni oldida yo bo'lmasa to'g'rimi nimaga xudoni uyi deydi xudoni uyi bu xudoning shiori islomning shiori bu masjidlar ketyapman oldimda mashina ketyapti masjidga namoz vaqtiga odamlar to'planyapti shom payti ozonga yaqin bo'lib qopti uchtasini ko'rdim birodarlar maytafonini pastlab ham qo'ymadi hatto maytafonni pastlab ham qo'ygan yo'q boriga qo'yib bemalol o'tib ketyapti sen odamlarni hurmat qilmasang ham islomni dinni hurmat qil xudoni shiorini hurmat qil hech bo'lmasa xudoning uyini hurmatini qilsan mana shunaqangi yoshlarga birodarlar nasihat qiling siz kattalar mana bu maytaponingni ko'cha ko'yda yursang eshitsang ham o'zing eshit iloji bo'lsa eshitma eshitsang bir salovat eshit amru ma'ruf eshit nashida eshit bo'lmasa qur'on tilovati eshit mayli endi san xudo urib qo'ygan bo'lsa sani ashilla eshitsang ham baland qilib odamlarga ozor berma ta'ziya bo'lgan joydan ham shunaqa yil o'tirsa u farosat ham yo'qda endi farosati umuman yo'q o'zi xudoni dinini ham hurmat qilmaydi birodarlar